Hamma hammaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan chaqaloq tinch uxlashi uchun qilinishi kerak bo'lgan ishlarni video davomida o'rganib olamiz. Bizga ma'lumki, chaqaloqning 22-23 soatda uyqu bilan o'tadi. Lekin ba'zi onalar farzandi uyqusiz, bezovta ekanidan xavotirga tushadilar va darrov shifokor huzuriga chopadilar. Bu esa noto'g'ri. Chaqaloqning bezovtalikning birinchi sabablaridan bu qorin sanchiqlari. Har bir chaqaloqda bo'ladigan tabiiy holat. Ichaklar faoliyati o'z o'rniga tushishiga biroz vaqt, onalardan esa sabr talab etiladi. Farzandingizga mos preparatni shifokor tavsiyasiga ko'ra albatta qo'llashingiz shart. Chaqaloqni issiqmi, sovuqmi, qormi, yomg'irmi farqi yo'q. Doim havoga mos kiyintirib, aylantirishga ko'chaga olib chiqing. Sayrdan keyin bolakay tinch va xotirjam uyquda orom oladi. Bolani erinmasdan har kuni uyqu oldidan cho'miltiring. Bola yotadigan xonani havosini har kuni almashtirishni unutmang. Chaqaloq yotgan xonasi juda ham quruq va issiq bo'lmasligi lozim. Bolaga imkon qadar paxta matosdan tayyorlangan kiyimlarni kiygizing. Cho'miltirishda chaqaloqni eng avval boshlarini yuving va uni sochiq bilan o'rab qo'ying. Chaqaloqni tuzli, cheridali, ramashkali suvlarda cho'miltirsangiz ayni muddao. Cho'miltirib bo'lgach, uni yengil harakatlar bilan massaj qiling. Bu unga juda ham yoqadi. Kremlardan ko'ra ishoning, oddiy olivka yog'i foydaliroq, sababi allergiya bermaydi, tanasi nafas oladi. Kechki payt uyg'oqlik vaqtini uzaytiring. Qo'l va oyoqlarini mashq qildirib, uni charchating. Farzandingizni uxlatayotganda unga alla aytib yoki o'zingizga yoqqan surani qo'yib qo'ying. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, Yosin surasi eng foydalisi ekan. Bu harakatlardan so'ng ishonavering, farzandingiz ham siz ham tunda tinch, orom olasizlar. Video foydali bo'lgan bo'lsa, yosh onalarga, tanishlaringizga videoni yuboring. Taklif, fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Shuni yodda saqlangki, farzandlaringiz bizning kelajagimiz.